Padam. Farizaxon, yaqinda to'yimiz. Shunga man endi aktyorman, blogerman. Ertaga qizlar bilan rol o'ynasam, rashk qilmaysizmi? Voy, yo'q, rashk qilmayman, san'atni tushunaman. E, yo'q, ketaman. Fariza, qayerga ketyapsan? E, qo'yib yuboring, kim u qiz? Aktrisa? Sizga qo'ldan ushlamang degandim-ku. Qanday ushlamayman? Mani kasbim shunaqa E, deyapsan. kasbingizga ham Sen sizda. boshida unaqa demaganding-ku. Bahona qilmang, sizga ushlamang degandim. Agar noto'g'ri tushunmasangiz, ertalab nechida turasiz? Voy, man xo'rozni o'zim uyg'otaman, siz xavotir olmang, vaqtli turaman. Izlaganimni topdimmi deymanda. Fariza? Ey Fariza, tur. Ozroq uxlay, 10 bo'lsin, turaman. Ö, soat 1 bo'ldi, обед bo'ldi, tur a. Sen xo'rozni uyg'otarding-ku. Uyg'otaman, to'g'risi. Yo'q, xo'roz o'ldi. Bolalarga qanday qaraysiz? Voy, to'g'risini aytsam, judayam bolajonman, bolalarni yaxshi ko'raman. Xudo xohlasa, farzandimiz bo'lsa, нянька larga ham ishonmayman, faqat o'zim qarayman. Fariza, tur, bolaga qara, yig'lab yotibdi. Voy, man ham charchadim, endi sizni navbat, siz ham dadasiz-ku, bo'lmasa bitta нянька olib bering. Sen bolajon eding-ku, bolalarni yaxshi ko'rarding-ku, rosa zo'r qaramoqchi eding-ku. Voy, bolajonman ha, lekin temir emas ekanman, odam ekanman, man ham charchadim. Zo'r ekansiz, zo'r ekansiz. Voy, tirillatdi, bu ham bolani uyg'otdi. Tur, balaqa bu. E, ishonmanglar, ey, bular hammasi tegvagungacha ekan. Birontasini gapiga ishonmanglar. Mayli.